Odamlarni ko'pi mana shu haqiqatdan bexabar. Yerda bir kunda 100 marta aytsa 100 ta gunoh o'chiriladi, 100 ta savob yoziladi, 100 ta darajasi ko'tariladi va Alloh uni 100 ta balodan saqlaydi. Yana nima kerak bizga? Ha? Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Insonni yaratgan, uni tabiatini bilgan Alloh taolo aytayaptiki, sizlarning qalbingizlar faqatgina Allohning zikri bilan orom oladi. Demek ki insonda qalbi orom olgandan keyin, sakinat taskin topgandan keyin u saodatli bo'ladi, baxtli bo'ladi. Hamma inson saodat istaydi, baxt istaydi, osoyishtalik istaydi, sakinat istaydi. Va mana shu maqsadga yetishlikda kimdir boyligini maqsad qilib qo'yadi. Boylikka yetsam baxtli bo'laman deydi. Kimdir mansabga yetsam deydi. Xullas har kim o'zicha bir andozalarni, miqyoslarni, o'lchovlarni qo'yib olgan oldiga. Lekin siz bilan bizni yaratgan Parvardigorimiz Subhanahu va taolo aytibdi. Ogoh bo'linglar, ko'zingizni ochinglar. Inson faqatgina qalbi Allohni zikr qilgandagina orom oladi. Bugun zikr haqida suhbat qilamiz. Alloh taoloni zikr qilishdan ko'ra qalbni ochadigan boshqa amal yo'q. Alloh taoloni zikr qilishdan ko'ra savobi ulug'roq bo'lgan amal yo'q. Demek insonning qalbini ochilishligi, yuksalishligi Allohning zikriga bog'liq bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Fazkuruni azkurukum. Ey bandalar, meni eslanglar, meni zikr qilinglar, men sizlarni eslayman. Bilasizlarmi? Yer yuzida bir jannat bor. Allohning zikri degan jannat. Allohning zikri bu yerdagi jannat. Kim mana shu yerda yashab turib, shu jannatga kirmagan bo'lsa, oxiratdagi jannatga kirmaydi. Ilm majlisi, Qur'on tilovati, Allohning zikri bo'lgan halqalar. Mana shu zikrda o'tirgan odam jannatga kirgan hisoblanadi yer yuzidagi. Endi yer yuzidagi jannatga kirdimi? Inshaalloh oxiratdagi jannatda ham kiradi. Allohning zikri birodarlar qalbni toyilishdan, mashaqqatlardan, istiroblardan qutqarish degani. Allohni zikr qil birodar. Zikring uni orqasidan keladigan foydalar uchun bo'lib qolmasin. Juda ham nozik nuqta shu. Boshida aytib qo'yay. Allohni zikr qilsang, Allohga yaqin bo'lasan. Maqsad shu bo'lsin. Allohni zikr qilsang, Alloh seni yaxshi ko'radi. Allohni zikr qilsang, uni muhabbatiga erishasan. Mana shu maqsadda zikr qil, undan keyin keladigan narsalar Allohning hadiyasi deb qara. Ha, mana zikr demoncha aytsa mana qa bo'lar ekan, mana duo demoncha o'qisa mana qa bo'lar ekan degan niyatni aytib qo'ysang, unda adashasan. Allohning roziligi uchun, Allohning muhabbati uchun, Allohga yaqin bo'lish uchun degan niyatda zikr ayt, shu zikring to'g'ri bo'ladi, shundan keyin u zikrda foydalarini ko'rasan. Kim Alloh uchun 40 kun taqvo qilsa, uni tilidan hikmat chashmalari otilib chiqadi degan hikmatni eshitdi bir odam. 40 kun Alloh uchun taqvo qildi. Nazarida. Lekin 40 kun o'tgandan keyin tilidan hikmat chashmalari otilib chiqmadi. Otilib chiqmadi yo'dida, sendan otilib chiqmaydi deyildi. Chunki u taqvoni Allohni rozi qilish uchun emas, shu hikmat chashmasiga ega bo'lish uchun qilgan edi. Tushunarli birodarlar? O'zi zikrlarda hozir foydalarini aytib beraman. Ayrim zikrlarda xos foydalarni yozib keldim. Ungacha bilib olinglar nima uchun zikr aytish kerakligini. Xulosa, zikrni Allohni rozi qilish uchun aytamiz, undan keyin nima bo'lsa Alloh taolaning fazli. Zikrning asosiy maqsadi shu bo'lsin. Shundan keyin zikrda orqasidan keladigan foydalar endi u yog'i Alloh taolaning marhamatini qabul qilasan. Allohni zikr qilish bu yaxshiliklarga, yutuqlarga erishishning eng oson va eng yaqin yo'li. Zikrni nima foydalari, qanday ulkan foydalari borligini bilmoqchi bo'lsang, kitobi sunnatga nazar sol, shuni o'zi kifoya qiladi. Sen birodar har kuni zikr malhamini olib, sinab ko'rib, shifoga erishgin. Allohni zikr qilish bilan qo'rquv, xavotir, g'am, qayg'u bulutlari tarqaydi. Allohni zikri bilan mashaqqat, kulfat, afsus tog'lari surilib ketadi.
Zokirlarının kalpleri osoyishta, osuda ve hatırcam. Bundan acablanma. Allah'ını köp zikir kıladigenlerinin hayatı osuda ekenliğinden acablanma. Bunun önüne sen Allah'ını zikir kılmaya yürüyen gafılar kanakalı bir şey yaptıkken deyip hayran bul. Bir günde bir madde Allah demeydi genler var. Yiyekken de Bismillah demeydi, otururken de Bismillah demeydi, Allah'ını İslamiydi. Allah'ını zikir eden gafıl boyayan insanlar kanakalı hayat geçiriyordukken şundan hayran bul burada. Allah Teala aytadı, amvatun gayru ahya ve ma yaş'urun ayyana yub'atun. Ular cansız ölik. Yani nefes alı yaptı, yürüptü, lakin ölik. Ve kaçan kayta tırlışlarını hem sezmezler. Çünkü birader, kıynelgen bu sen hayatta, çerçegen bu sen, meşakkatlerden şikayet kılıp yığlayırken bu sen, onun ismini zikir kıl. Onun mukaddes ismi bulan dua kıl, iltica kıl. Hal ta'lamu lehu samiyya. Onge ten birar zatını bilir misiniz? Birader, senin kalbini hatırlayacağım Allah'ını zikir kılışın gibi bağlı oladı. Kança köp zikir kılasan, kança ihlas bulan, kança bir etkot bulan zikir kılasan, kalbin şunca hatırcan buladı. Bu beni yapınmaz. Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın sözü. Agah buluylar, kalpler fakat Allah'ını zikir bulan aram oladı. Hemimiz halimiz bundan sana bilişini. Ne mi odin? Allah'ını huzurunda beni kadırım kanakayken. Halimizde Allah beni kadırlar mı ki? Allah'ın huzurunda beni kadırım kanakayken. Bilişini halaysan birader. Elbette halaysan. Bunun yolu var. Özünge karak gör. Sen için Allah'ın zikri kaysa orunda. Allah'ın zikir kılıçlığını kadri senge kançalar balat. Şünge karab seni hem kadirin bilgilerine de Allah'ın huzurunda. Zikir siz için kançalar kadirli. Şünge karayın da bir ağın bulvar orayın. Endi tushunyapsan birodar, nima uchun qalbingda doim siqilish, tashvish, qo'rquv bor? Endi tushunyapsizlarmi nimaga odamlar shunaqa bir siqilib, bo'g'ilib yashaydi? Nima sababdan mana shu narsalar qalblarimizni egallagan? Endi anglayapsizlarmi? Agar bizni ham qalbimiz mana shunaqa siqilishda, istirobda, bo'g'ilishda bo'lsa, demak, buni sababi nima ekan? Allohning zikridan uzoq ekanmiz. Shu muammolarga kirib qolamiz. Endi qutulish yo'li Allohning zikriga qaytaylik. Vay birodarlar zikir shunaqa zo'r ibodat ki, uni vaqti yo'q. Albatta tahorat bo'lish shart emas, machga borish shart emas, yurib ketayotib aytsangiz bo'ladi, o'tirib aytsangiz bo'ladi, yonboshlab aytsangiz bo'ladi, aytsangiz bo'ldi. Shunaqa yengilki, shuni ham aytmaymiz-da. Nimaga aytmaymiz? Tillarimizga og'ir. Kishi Allohning zikrini tiliga kelishligi og'ir bo'layotganligi uning qalbidagi nifoq sababidan deyiladi. Tilizga zikir kelishi qiyin bo'lyaptimi? Majbur qilib bo'g'ib qilib aytyapsizmi? Zikir qilishlik oson emasmi, qiyin bo'lyaptimi? Qalbingizdagi nifoqning belgisi bor deydi ulamolar. Allohning zikri degani Allohga suyanish degani. Unga suyanish degani ishonish degani, tavakkul qilish, qaytish degani. Allohning zikri degani Alloh haqida yaxshi gumon qilish degani, undan yengillikni kutish degani. Agar duo qilsang, Alloh senga yaqin. Nido qilsang eshitadi, so'rasang ato qiladi. Shuning uchun Allohga zorlan, duo qil, undan qo'rqin. Sano ayt, hamd ayt, duo qil, istig'for ayt, uni pokiza ismini doim tinimsiz takrorla. Inshaalloh uni madadi bilan saodatni topasan, omonlikni, xursandchilikni, nurni, osoyishtalikni inshaalloh qo'lga kiritasan. Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilangina orom oladi. Bo'ldi ertadan shu zikrlarni aytaman degan xulosa bilan chiqib ketish kerak. Tevada 18 ta mavzu o'tdikmi? U bir tomon bo'lsa, bu o'zi bitta alohida tomon. Tushunyapsizlarmi? 18 ta darsimiz bitta pallada, mana shu zikr bitta pallada. O'sha 18 ta o'tgan narsamizni doimo hayotimizda turishi, o'shunga amal qilishimiz zikrga bog'liq. فَاَتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ Bas, mana shunday zokirlarga Alloh dunyoda ham savob, g'alaba, mol-u davlatni berdi va oxiratda ham go'zal ajrni, jannatni ato qiladi. Kimga? Zokirlarga. Allohni
ko'p zikr qiluvchi bandalariga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana Abu Dardo roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisga qaraymiz. Rasululloh aytadilar, sizlarga amallaringizni eng yaxshisini o'rgataymi? Podshohlaringiz huzuridagi eng pokizasini o'rgataymi? Darajalarni ko'taruvchi oltin kumushni sarflashingizdan ko'ra yaxshiroq. Düşmanga ro'baro bo'lib, sizlar uni bo'yniga qilich urishinglar va ular ham sizlarni bo'yningizga qilich urishidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan amalni xabarini beraymi? Ha, deyish sahobalar. Zikrulloh dedilar Rasululloh. Allohni zikri, Allohni zikri. Alloh taolo Qur'onda aytadi, "Va la zikrullohi akbar." Allohni zikr qilishlik eng ulug' amal. Allohni zikr qilish eng ulug' amal. O'lik inson o'lik uy. O'lik inson. Nafas olib turib harakatlanayotgan bo'lsa ham o'lik. Qalbingda qo'rquv, xavotir, vahima, siqilish bormi? Bu nima sababdan shular bor, bilasanmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Mathalul ladzi yadhkuru robbahu wal ladzi la yadhkuru robbahu kamathalil hayyi wal mayyiti." Buxoriydan. Robbisini zikr qiladigan odam bilan Robbisini zikr qilmaydigan odamning misoli tirik bilan o'lik odamning misoliga o'xshaydi. Nafas olib yurgan bo'lsa-yu Allohni zikr qilmaydigan bo'lsa, bu odam o'lik deyapti payg'ambarimiz. Endi bu o'lik qalbda qadam xursandchilik bo'lsin. Bunaqa o'lik qalbda qadam bir ostoyishtalik, sakinat bo'lsin. Bunaqa o'lik qalbda saodat qayerdan bo'lsin? O'li bo'lgan bu qalb. O'lik uy. Uy ham o'lik bo'ladi. Gerçi içinde adamlar yaşayken bu seyam. İmam Müslim keltirgen hadiste Peygamberimiz aytadılar: "Mathalul bayti lladhi yuzkarullahu fihi vel bayti lladhi la yuzkarullahu fihi mathalul hayyi vel mayyiti." İçinde Allah zikir kılınadigan üyünün misali ve içinde Allah zikir kılınmadigan üyünün misali tirik bilen ölügin misali yok şeydi. Karin, tirik üyü barakan, ölüg üyü barakan. Tirik adam barakan, ölüg adam barakan. Allohni zikr qilgan odam tirik, Alloh zikr qilingan uy tirik. Endi Allohni zikr qilmagan odam o'lik, Alloh zikr qilinmagan uy ham o'lik, o'likni ichidagi o'liklar. Uyingda birodar baraka yo'qmi? Osoyishtalik, sakinat yo'qmi? Qarab ko'rchi, uyingda Allohni zikri bormikin? Yo'q. Ko'pchilik uylarda Allohni zikri yo'q. Unda nima bor uylarda? Sanaymiz. Konsertlar, futbollar, masxarabozlarni tomoshalari, seriallar, oldi qochdi, shoular. Agar seni birodar uyingda faqat shular bo'layotgan bo'lsa, sen qaysi saodatni uyingda istayapsan, birodar? Bunaqa Allohni zikri bo'lmaydigan uyda qanaqa sakinat bo'lishi mumkin? Axir bu uyga shaytonlar to'lib bo'lgan u. O'lik uyning ichidagi o'lik odamlar. Bir odam Alloh taolodan duo qilib bir hojatlarini so'raydi. Yana boshqa bir banda Allohni shunaqa ko'p zikr qiladiki, doim tili zikrda, doim tili zikrda zikr shunaqa band qilib qo'yganki, nimani so'rashligi esdan chiqib qoldi. G'ami, kamchiligi esdan chiqib qoldi. Endi buni holati nima bo'ladi? Rasululloh aytadilar, kimni meni zikr qilish o'zining hojatini so'rashdan to'sib qo'ygan bo'lsa, zikrni ko'p aytganligi bilan ovora bo'lib, ko'p zikr aytib, hojatini so'rash esdan chiqib qolsa, bas men unga so'rovchilar so'raydigan narsalardan ko'ra afzalroq narsani ato qilaman. Siz zikrni qilaveringda, indamay qo'yaring nima kerakligini. Chunki Robbingiz o'zi biladi sizga nima kerakligini. So'rash ibodat. Zikr ham ibodat. Lekin zikrni qarang-da, ham zikr bo'lyapti, ham so'rash bo'lyapti bir vaqt o'zida. Shuning uchun aytildi-da, "Vala zikrullohi akbar." Allohning zikri eng buyuk amal. Alloh taolo aytadi: "Men bandamning men haqidagi gumonidaman. Agar u banda meni zikr qilsa, men u bilan birgaman. Agar u meni o'zining nafsida zikr qilsa, men ham uni o'z nafsimda zikr qilaman." Alloh sizni zikr qilishi nima, bilasizmi siz? Aqlingiz bovar qiladigan narsa emas, sizning aqlingiz yetmaydi. O'ylang, bir mahallangizda bir odam boradi yoki birga katta o'g'il o'rtog'ingiz boradi,
bilan yasharingiz bir kun kelib prezident bo'ldi. Mamlakatingizning prezidenti bo'ldi. Keyin rasman mansabda cho'qqisida turgan paytda bir intervyusida sizni esladi. Men maktabda o'qigan paytimda falonchi o'rtog'im bo'lardi. Shu mana fandan menga yordam berardi desa, bilasizmi qanday baxtli his qilasiz o'zingizni? Chunki sizni kim zikr qildi? Kim esladi sizni? Prezident. Endi Alloh sizni zikr qilsa, bilasizmi nima bu siz uchun? Bu sakinat, osudalik, barakot, saodat. Agar banda meni o'zini nafsida zikr qilsa, men o'zimni nafsimda zikr qilaman. Agar meni o'sha bandam bir majlisda, maloda, bir jamoat ichida zikr qilsa, men u bandamni ularning majlisidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan majlisda zikr qilaman. Maloil a'lo, malaikalarni majlisda zikr qilaman deyapti Alloh taolo. Alloh sizni zikr qilsa birodar, bilasizmi sizga nima bor? Rahmat, qo'llashi, inoyati, panohi degani. Banda Allohni zikr qilsa, Alloh shu banda bilan birga bo'ladi. Alloh siz bilan birga bo'lishini xohlasangiz, Allohni zikr qiling. Qo'llab-quvvatlaydi. Yana nima kerak sizga boshqa? Nima kerak yana sizga boshqa? Allohga sen banda zikrni ko'p aytib, unga yaqin bo'lganing sari Alloh ham senga yaqin bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Sabaqal mufarridun." Mufarridlar o'zib ketdi hammadan. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, mufarridlar kim?" Rasul aytdilar, "Az-zakirun Alloha katiran va zakirat." İmam Muslimdan. Allohni ko'p eslaydigan erkaklar, Allohni ko'p eslaydigan ayollar. Mana shular o'zib ketishdi. Hamma narsada o'zib ketishdi. Mana endi zikrda qanchalar muhim narsa ekanligi va qanchalar oson qulay narsa ekanligi, maqsadimizga yetkazadigan eng oson va qulay yo'l ekanligini tushundik. Mana endi ayrim zikrlarning fazilatini aytib beraman. Nimaga aytmayapman shu zikrni men deysiz? Abu Umoma Bohili roziyallohu anhuning hadisi Abu Dovuddan keltiriladi. Kunlari birida Abu Umoma Bohili roziyallohu anhu masjidda namozdan bir tashqari vaqtda ko'p o'tiradigan bo'lib qoladi. Rasululloh buni kuzatib turib, "Ey Abu Umoma, nimaga bu ko'p o'tiribsiz namozdan tashqari vaqtlarda?" deganida hali sahoba boshini egib o'tiribdi-da, "Ya Rasululloh, g'amlarim ko'p, qarzlarim ko'p" deydi. Kim g'ami yo'q? Kim g'ami yo'q? Boy diyam, kambag'al diyam g'ami bor. Kambag'al qarzni to'lamay g'amda bo'lsa, boy haqini undira olmay g'amda. To'g'rimi? Rasululloh aytdilar, "Men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularni aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi." Endi qanday? Shu gapni gapirib qo'ysanglar, g'am hal bo'lib, qarz uzilib qoladimi? O'shuning uchun biz odamlarga bu zikrlarning foydasi yo'qda. Ularning iymoni zaif, ularning iymoni sus. Undan ko'ra $1000 berganingiz yaxshi uni qo'liga. Naqini olishni xohlaydi. Mana shu yerda mo'minni mo'min emas odamdan farq ajraydi-da. O'rgating yo Rasululloh dedi. Rasululloh aytdilar, shunday deding. Allohumma inni a'uzu bika minal hammi wal hazan va a'uzu bika minal ajzi wal kasal va a'uzu bika minal jubni wal bukhl va a'uzu bika min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Endi aytamiz, chunki g'am hal bo'lar ekan, qarz uzilar ekan. Lekin boshida aytdik darsimizni. Bu zikrlarda aytishdan maqsad Allohning roziligi, Allohning muhabbati, Allohning o'ziga yaqin bo'lishlik bo'lsin. Bu masalalar keng bevodiyon narsalar. Bir qori ukam shunaqa muammoga kirib qolganda men ham xuddi shu nasihatni qilgan edim. Bir oy o'tmadi domla, hamma yo'q hal bo'ldi deb keldi. Chunki biz o'zimiz ham ko'rganmiz-da bu zikrda aytib turib, hayotimizda ta'sirini, hayotimizda samarasini ko'rganmiz. O'shuning uchun ishonib aytgan edik. Ishonib olib, ishonib aytgan ekan Alloh hal qilibdi. Bir oyda problemalar hal bo'ldi domla deyapti. Birodarlar, uyga kirib olib yig'laysiz. Yig'laysiz. O'sha qilgan duolaringizni, zikrlaringizni foydasini ko'rganingizda kirib shukronasiga yig'laysiz. Lekin zikrni umuman qo'ymay qo'yasiz. Zikrni umuman tilingizdan qo'ymay qo'yasiz.
Biz mana şu hadisni voqeligini hayotimizni o'zimiz ham ko'rdik, shogirdlarimizni ham ko'rdik, sizlarni ham inshaalloh ko'ramiz. Faqat ixlos bilan aytilsin, doimiy bo'lsin. Yustajabul yahadikum ma lam yastajilal rasululloh. Shoshilmasanglar, duolar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshilamiz ya Rasululloh? Rasul aytdilar, sizlardan bittalar Allohga duo qiladi. Duo qiladi. Keyin aytadi, duo qildim, Alloh ijobat qilmadi deydi. Mana shu odam shashiltirdi, endi buni duosi ijobat bo'lmaydi. Istig'forning ayrim foydalari. Nuh alayhissalom o'zini qavmini 950 yil da'vat qildi. Va ularga robbilariga istig'for aytishlikni buyurdi. Avvalambor gunohlarga mag'firat. Men dedimki, Parvardigoringizdan mag'firat so'ranglar, albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Ikkinchisi, yomg'ir yog'ishiga sabab yursilis sama alaykum midroro. U zot ustingizlarga osmondan yomg'ir yog'diradi. Rizqmi, barakami? Uchinchi foydasi, moli dunyo farzandlar bilan quvvatlaydi. Va yumdidukum bi amvalin va banin. Va sizlarga moli dunyo bola chaqa bilan madad beradi. To'rtinchi foydasi, bog'i bo'stonlarga sabab bo'ladi. Va yaj'allakum jannatin. U Alloh sizlarga bog'i bo'stonlarni beradi. 5-chi foydasi, daryolarda suvni serob bo'lishiga sabab va yaj'allakum anharo. Sizlarga oqar daryolarni ato qiladi. Bitta istig'forga. 6-chi foydasi, jismoniy quvvatingga quvvat bo'ladi, istig'forni ko'paytishing. Va yazidukum quvvatan ila quvvatikum va kuch quvvatlaringizga yana kuch quvvat beradi. 7-chi foydasi, istig'for chiroyli rizqni kelishiga sabab bo'ladi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. U Alloh sizlarni ma'lum muddatgacha chiroyli rizq bilan bahramand qilur. 8-chi foydasi, har bir fazl egasining fazliga erishishiga sabab bo'ladi. Va yutikullazi fadlin fadlahu va har bir yaxshilik sohibiga yaxshilik mukofotini berur. 9-chisi, balolarni daf bo'lishiga sabab bo'ladi istig'for. Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastagfirun. Modomiki ular istig'for aytib turar ekan, Alloh ularni hargiz azoblamaydi. Sanab chiqamiz, kelinglar. Istig'forning birinchi foydasi gunohlarga mag'firat. Yomg'ir yog'ilishiga sabab, moli dunyo bola chaqa, bog'i bo'ston, daryolar, quvvat, chiroyli rizq, har bitta fazl egasi fazlini oladi, balolarni daf bo'lishi. Bitta istig'for uchun yana nima kerak sizga? Yana nima kerak? Nimada yuribsiz o'z ko'chada? Bola, chaqa, tirikchilik, hammasi istig'forning ichida turibdi. Quvvatda yurmayapsiz ko'chada, quvvat ichida ekan. Daryo, yomg'ir, bog'roq nimani evaziga berilyapti? Voy, men nima qilib yuribman istig'for etmasdan degan xayol keldimi kallalarga? Astagfirulloh alazim va tubu ilay. Astagfirulloh va tubu ilay. Astagfirulloh. Qaysinisi tilingizga qulay? Ketkuchi aytib keting shuni mashinada uyingizga. Ishga ketkuchi aytib keling. O'tirib ayting, turib ayting, ishga ketyotib ayting, yurib ketyotib, kiyinyotib ayting, zikr ayting birodar. Bilasizmi zikr nimaga o'xshaydi? Tuyaydagi gul qurishni boshlaganda suv qo'yasiz, u gul yashnaydi. Ana shu gul siz bilan bizning qalbimiz. Ana shu quyilayotgan suv Allohning zikri. Shuning uchun aytdik, Allohni zikr qilayotgan odamning qalbi xotirjam, osoyishta bo'lganiga hayron bo'lma. Allohni zikr qilmayotganlar qana yashayotganiga hayron bo'l. Salovatning foydalari. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishning foydalari. Rizqni keng bo'lishi, hojatlarni ravo bo'lishida Rasulullohga salovat aytishlikning fazilati. Odamlarning ko'pi mana shu haqiqatdan bexabar. Salovat aytsa, hamma muammolar hal bo'lishligidan bexabarligi uchun salovatga beparvo. Qaytarib aytaman. Payg'ambarimizga salovat aytishlik hamma muammolarni hal bo'lishligini sababi. Insonlarda aqli yetmaydigan, insonlarda qo'lidan kelmaydigan masalalarni hal bo'lishi ham salovatga bog'liq. Ishonasizmi birodar? Ishoning. Qanday endi men Allohumma solli ala sayyidina Muhammad deb yursam, problema seniki hal bo'lmaydi. Seniki hal bo'lmaydi million marta aytsang ham, chunki iymon yo'q. Endi u problema hal bo'lish uchun aytyapsan, o'shuning uchun ham hal bo'lmaydi seniki. Avvalambor
Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat açtık. Allah'ın buyruğu. Estağfirullah. İnna Allah ve melaiketahu yusalluna ala nebi. Ya eyyuhallazine amanu sallu aleyhi ve sellimu taslima. Albatta Allah ham salavat aytadı payg'ambarga. Malaikalar ham aytadı salavat payg'ambarga. Ve ey mu'minlar, sizler ham payg'ambarga salavat aytinglar. Qarang, Alloh taolo o'zi aytayapti salavatni. Tushunyapsizlarmi qanaqa ulug' ibodat bu? Ubay ibn Ka'b hadisiga murojaat qilamiz. Ubay ibn Ka'b mujtahid sahobalardan bo'lgan. Eng peshvo ilmdagi sahobalardan bo'lgan. O'zini qiladigan duolari bo'ladi kunda. Ya Rasululloh, shu duolarim ichidan qanchasini sizga salavat qilay dedi. Duo qiladi, qanchasi sizga salavat bo'lsin dedi. Rasululloh aytdilar, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Yarmini qilaymi, 3dan 1ni qilaymi? Payg'ambarimiz qancha ko'p bo'lsa shuncha o'zinga yaxshi, deurdilar. Shunda Ubay ibn Ka'b aytdiki, unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duoyimni sizga salavat qilib olaman dedi. Faqat salavat aytaman dedi. Mukofotni qarang. Rasululloh aytdilar, idan tukfa hammaka va yug'faridan buka. Unday bo'lsa, bu ishingiz g'amlaringizga kifoya qiladi, gunohlaringizga mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladi dedilar. Salovatni qancha ko'p aytsang, muammoing qolmaydi deyapti. Imom Bayhaqiy Shu'obul Iymonda Anas ibn Molikdan keltirilgan hadisda aytadi: "Kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi." Kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kunda bitta hojatingiz ravo bo'lsa, o'zi qanaqa xursand bo'lib ketasiz-a? Ertaman chiqib kechgacha yurasiz, bitta problemangizni hal qilib kelsangiz, bugungi kunim yaxshi bo'ldi. Bitta problemamni nima qilib oldim? Robbing 30 ta muammoingni hal qilib beradi. Agar salovat aytsang 100 marta. Muhammad alayhisalomga salovat aytishning samaralari. Salovatni ko'paytgan odamga savoblari 10 barobar ko'paytiriladi. Darajasi 10 barobar ko'tariladi. 10 ta gunoh o'chiriladi. Qiyomatda shafoatga ega bo'ladi. Alloh taolo uning g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Maloikalar unga salovat aytadi. Allohning amrini bajo keltirgan bo'ladi. Duolarining ijobati bo'lishiga sabab bo'ladi. Mu'min kishi salovatni ko'paytar ekan baxilligidan omon bo'ladi. Baraka kelishiga sabab bo'ladi. Qiyomat kuni bandani qadami sobit bo'ladi. Allohga yaqin bo'ladi. Dunyo oxiratda maqsadiga erishadi. Rahmat eshiklari ochiladi. Payg'ambarga salovat ko'paytgan kishiga payg'ambarimizga bo'lgan muhabbati isboti topiladi. Faqirlikni yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Musulmonning qalbi tirilishiga sabab bo'ladi. Rasulullohga manzilat jihatdan yaqinlashadi va yana bundan boshqa 100 dan ortiq fazilatlarga, xayriyatlarga ega bo'ladi. Kim? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytgan kishi. Ana istig'forda foydasi. Ana salovatning foydasi. Yana aytiladi, kim kalima-i tauhidni la ilaha illalloh vahdahu la sharika la lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirna bir kunda 100 marta aytsa 100 ta gunohi o'chiriladi, 100 ta savob yoziladi, 100 ta darajasi ko'tariladi va Alloh uni 100 ta balodan saqlaydi. Yana nima kerak bizga? Ha? Yana nima kerak bizga? Afzalu zikri la ilaha illalloh. Zikrlarning eng afzali la ilaha illalloh. Alloh azza va jalla siz bilan bizga xitob qilib aytayapti. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ogoh bo'linglar. Qalblar faqatgina Allohni zikri bilan orom oladi. Alloh azza va jalla doim o'zini zikr qiladigan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Alloh o'zi tavfiq bersin. Bizdan niyat, bizdan harakat, tavfiq Allohdan.